Salam dostlar, aziz obunachilar, sizler bilan Jamikuz. Avvalgi videolarimda birida xabar berganimdek, endilikda O'zbekistonda Chevrolet'dan boshqa kompaniya kirib keldi, ya'ni Kia avtomobil kompaniyasi kirib kelgan va hozirgi kunda ko'rib turganingizdek, mana shu Kia'ning K5 avtomobili O'zbekistonda terilmoqda, O'zbekistonning Jizzax viloyatida va shuningdek Kia kompaniyasining yana bir rusumdagi avtomobili quyida ko'rishingiz mumkin bo'ladi, Seltos Crossover ham O'zbekistonda terilmoqda. Bu avtomobillar, ya'ni ko'rib turganingiz K5 avtomobili 5 xil ko'rinishda, ya'ni 5 pozitsiyada ishlab chiqariladi. Eng arzon narxi 250 milliondan, eng qimmat narxi esa 370 millionga yetadi. 5 xil ko'rinishda K5 avtomobillarni endilikda xarid qilishingiz mumkin. Shuningdek, mana shu ko'rib turganingiz Seltos, Kia Seltos Crossover'lari ham O'zbekistonda terilmoqda. Bu avtomobil esa 3 xil ko'rinishda, ya'ni 3 xil pozitsiyada ishlab chiqarilmoqda. Bu nisbatan arzonroq mashina, 230 milliondan boshlanadi eng arzon pozitsiyasi va 280 millionga qadar. Hozirgi kunda Jizzax viloyatidan mana shu avtomobillar salonlarga yetkazilmoqda va endilikda salonlardan bu avtomobilni bemalol xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. К5 производство Узбекистана. Завод находится в Джизаке. Смело, смело. А, вот ты, вот ты. К5. Что там, а что там? Да? Селтос. Погрузка. Завод находится в Узбекистане.